Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tozamisizlar? Bugun dangasalikdan qutulish davosi mavzuyimizning ikkinchi soni haqida gaplashib o'tamiz. Bu mavzu o'zi umuman olganda juda ham katta mavzular sarasiga kiradi, biroq bu mavzuni oddiy tilda, sodda tilda hammaga tushunarli qilib bayon etib tushuntirib berishga harakat qilamiz. Hozirgi kecha kunduzda o'rtoqlar internet degan deylik bir balo yuzaga kelgan va bu internetning har bir narsani bir yaxshi, bir yomon tarafi bor-da. Misol deylik, bu oldindan bo'lib kelgan narsalar, har bir davrni o'zini bir sinovi bo'lgan. Va u sinovni masalan deylik bir yaxshi plus bir minus tarafi bo'lgan. Misol deylik, agarda siz agarda biz internetdan o'zimizni rivojlantirish, o'zimizni shaxsiy manfaatlarimiz yo'lida oqilona agarda foydalanadigan bo'lsak, o'zi aslida internet zo'r narsa. Agarda bu internet degan baloga biz vaqtimizni ko'p qismini sarflab qo'yadigan bo'lsak, masalan deylik reelslar ko'rib, har xil foto, video va bekorchi suhbatlarga aralashadigan bo'lsak, misol deylik, bu aslida bizga juda katta ziyon. Nimagaki, birinchi o'rinda biz eng qimmat, pulga ham sotib olmaydigan resurs, ya'ni vaqtdan yutqizamiz do'stlar. Bu vaqtni ichida masalan deylik siz sarflayotgan yarim soat, 1 soat vaqt misol deylik o'zi aslida ko'zga ko'rinmasligi va oddiy holda tuyulishi mumkin, lekin u 1 soat kunlar davomida, oylar davomida, yillar davomida yig'ilib juda ham katta kolичество bo'lib ketib qoladi. Misol deylik, inson 5 minut vaqtini aniq, maqsadli, o'ziga foyda keltiradigan maqsadli yo'lida masalan deylik o'zini rivojlantiradigan bir ishga sarflasa, shu 5 minut ichida inson juda ham katta natijalar qiladi. Bu narsaga men aniq javob beraman, chunki bu narsani deylik 1 oy oldin o'zim sinovdan o'tkazdim, bildim, убедиться qildim. Do'stlar, har bir daqiqa inson uchun g'animat. Har bir daqiqa, sekundlar insonni birinchi etapdan ikkinchi etapga olib o'tuvchi vosita do'stlar. Shu sababdan biz hozirgi kecha kunduzda juda ham shu social medialar sabab dangasalik degan kasallikka duchor bo'lganmiz. O'zi dangasalik juda ham yomon kasalliklar turiga kiradi. Bu dangasalikdan qutulgan inson o'zini hayoti davomida maqsadlariga qarab yurishi boshlaydi, o'rnidan turishi boshlaydi. Misol deylik, oilasiga, farzandiga va bu oila muhitidan chiqqandan keyin o'zini yaqinlariga, do'stlariga, qarindosh urug'lariga va ulardan ham chiqqandan keyin mahallasiga, o'sha yashab turgan vataniga manfaat keltiradigan ishlarni qilish veriyatnosti juda katta va bu uchun birinchi o'rinda inson dangasalik degan bir illatdan qutulishi kerak. Bu dangasalik o'zi nimadan kelib chiqadi va nimaga inson dangasa bo'lib qoladi degan savolni biz hozir ko'taramiz va bu savolga qisqa, aniq, sodda qilib sizlarga javob berishga harakat qilaman do'stlar. Hozir 1 minut pauza ushlaymiz, shunda magazindan narsa olaman va suhbatimizni kelgan joydan davom ettiramiz. Va suhbatimizni to'xtagan joyidan davom ettiradigan bo'lsak, mana sizlarga bitta savol bilan murojaat qilaman. Barchamiz yoshligimizda bir gap eshitganmiz. Qanaqa gapki, to'xtagan odamni o'tirgisi keladi, o'tirgan odamni yotgisi keladi va hokazo. Bu rostdan fakt narsa do'stlar. Chunki bu narsaga men 3 yil oldin Ikigai degan kitob o'qiganimda amin bo'ldim. Ikigai degan kitobda aytilyaptiki,
u joyda Yaponiyani bir Okinawa degan mamlakat haqida suhbat ketyapti. To есть avtor shu Okinawaga borgan va Okinawdagi hayotni tasvirlab beryapti. Chunki hammaga ma'lum, statistika ma'lumotlariga ko'ra eng uzoq umr ko'ruvchi insonlar bu Yaponiyada joylashgan. Ya'ni o'rtacha yashash yoshi 190 dan 110 shunaqa, agar adashmayotgan bo'lsam. O'zbekistonda bu 60-70. Ko'ryapsizlar qanaqa katta raznica. Va shu narsadan ilhomlangan holda shu Ikigai degan kitobni yozgan amerikanskiy avtor borgan va bu uzoq umr ko'rishi sababi, siri nimadaligini aniqlashga ishga kirishgan. Va u avtor shu Yaponiyadagi eng uzoq umr ko'ruvchi insonlar Okinawada joylashganini aniqlagan va o'sha yerga sayohat uyushtirgan. Borib qarasaki, do'stlar, shunchaki hamma savoliga bitta dona oddiygina javob olgan. Qanaqa javobki, prosta harakat qilish kerak, to'xtab qolish kerak emas. Inson demak har doim harakatda bo'lish kerak. Tushuntira oldimmi sizlarga? Va bu narsani kitobni o'qib bo'lgandek keyin men o'zimda ham Okinawa degan shu rayon deymizmi, yoki qanaqadir bitta oblast deymizmi o'zimizning tilda qiziqish uyg'ondi va o'zim ham informatsiya yig'dim-da shu Okinawa degan o'lka haqida. YouTube'ga kiryapman, Okinawada yozyapman, bitta bloger chiqyapti, angliyskiy bloger va o'sha bloger borgan intervyu olyapti o'sha yerdagi yashovchi aholidan. Endi o'tdagi aholini ko'rsanglar, где-то bir 70 yoshda o'ylaysizlar-da, savol beryapti. Yoshing nechi desa 110, 105, 115 tushunasizlar qanaqa narsalar haqida gap ketayotganini. Lekin u 110 yoshman, 105 yoshman degan insonni ko'rsanglar, men javob beraman 70 yoshda o'ylaysizlar. Okinawa deb o'zi yozsanglar YouTube'ga chiqadi o'zi blogerlar o'sha davlatga sayohat qilgani, kelgan o'sha yerdagi yashovchi aholidan intervyu olgani. Men hayron qoldim, to'g'risini aytsam. Va u xalqqa, ya'ni o'sha Okinawa xalqiga yana savollar bilan murojaat qilyapti-da, endi nima qilasan, ratsioningda nimalar bor, nimalar yeysan, aytyaptiki to'yib ovqat yemayman deyapti. Ko'ryapsizlar, to'yib oxirigacha mana 100% degani sifrada oladigan bo'lsak, to'yib ovqatlanishimizni 100% deb oladigan bo'lsak, 80%, 70% da o'sha to'xtataman deyapti. Misol bu narsa bizning hadisimizga ham to'g'ri keladi. Sahihul hadis bor, adashmayotgan bo'lsam, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan, ya'ni qanaqa hadiski, inson oshqozonini 3 qismga bo'lish kerak va u 3 qism bilan to'ydirish kerak. Birinchisi havo, ikkinchisi suv, uchinchisi ovqat va inson to'yib ovqatlanish kerak emas degan hadis bor. Tushunasizlar? Agar misol deylik, endi xatolik ketgan bo'lsa, sahihul hadis deb qo'ygan bo'lsam, misol deylik, Allohning o'zi kechirsin, men unaqa ilmli inson emasman. Shu narsalarni aytib o'tib ketay. Keyin yana nima ishlar qilasan deb savol beryapti-da bloger o'sha Okinawa xalqiga. O'tdagi katta o'sha yoshi katta 110 yoshli babulelar aytyapti, dedlar aytyapti. Men deyapti, o'zim ishimni haligacha o'zim qilaman deyapti. Ko'rsatyapti, kirlarini yuvar ekan, o'zini zavtrakini, o'zini obedini o'zi tayyorlar ekan. Bundan maqsad nima? U misol deylik, o'tda yashaydigan insonlar pensiyasiga, bola chaqasini oyligiga, ili o'zini puliga bemalol uyga slujyanka olib, o'sha slujyankani ishlata oladi ham, o'zini bemalol обеспечивать qila oladi Yaponiyada yashaydigan odam. Maqsad o'tda aslida boshqa narsa. Aslida maqsad nimaki? Inson harakatda bo'lish kerak.
tushuntira oldimmi do'stlar? Nima demoqchiman? Harakatda ular faqat uxlayotganda dam oladi. Masalan deylik, bu degan umuman o'tirmaydi, faqat yuradi, turadi, nimadir ish bilan shug'ullanadi emas. Nu kunini misol deylik va uyqudan nechida обычный inson 6da tursa ertalab, kechki soat 9da uni ish kuni, ya'ni kuni yakunlansa, shu periodda o'rtasida 13 soat, 15 soat vaqt bo'ladimi? Shu 15 soatda kamida 10 soatini ular harakatda o'tkazadi-da. Chunki bu slishim katta narsa. U gapda oson, yetilinishi oson, звучит qilishi oson. Lekin yashab ko'rsanglar, shunaqa harakatda o'zingizlar bilasizlar qanaqa charchog'i, boshqa narsani. Bu narsaga men o'zim убедиться qilganman. Tailandda 4 oy yashaganmiz-da biz. O'sha yerda biz villa snimat qilganmiz. Shu villada turyapmiz. Endi villa qanaqayki, охраняемый ограждение, territoriya to'g'rirog'i. O'tda villalar joylashgan. Va biz ikkinchi etajda yashagan bo'lsak, birinchi etajimizda bitta yaponец turardi-da. Takichimi shunaqa edi agar adashmayotgan bo'lsam ota. U bilan men tushib ko'p gaplashib turardim. Uni uyi, to есть villasi eshigi katta общий basseyn bor. O'sha basseynni yonida edi. Endi basseynga cho'milishga tushganimizda хочется u insonni o'sha yaponetsi ko'rardim va u bilan o'tirib gaplashardim. Endi u yaponets где-то bir 45 yoshmi shunaqa edi, Taichi, da esimga tushdi. Taichi 45 yoshli yaponets ko'rsanglar bir 30-25 yosh berasizlar-da. Umuman qorin degan narsa yo'q, jer degan narsa yo'q. Choslam. To есть aytmoqchimanki, o'sha yaponets bilan gaplashib turganda bor, faqat dvijuxada-da, mana likillab, qimillab turardi, mana shunaqa qimillab turaverardi-da. Sababini so'rasam, nimaga unaqa qimillaversan? Sabab nima? Kasaling bormi, o't-bo'ting og'riyaptimi deb men o'zim ham kalla qo'yib qolganman. Endi Angliya o'sha birinchi, ikkinchi kunda tanishganimdek kelgan. Yo'q deyapti, keyinroq tushunasan deyapti. O'zing qarchi tushunib yetasan. Nima sababdan men bunaqa qimillayotganimni, yaponlarda bu holat tipa kasallik degandek qilyapti-da, chunki oradan где-то ko'p emas, bir 2 oy vaqt o'tgandan keyin o'sha insonni nimaga unaqa qimillab turishini tushunib yetdim. To есть kim bilandir suhbat ketayotganda ham, gaplashib turganda ham bo'sh turmaydi-da. O'sha o'tayotgan vaqtidan, har bitta sekundidan, minutidan maksimalni unumli foydalanadi-da. Chunki ya'ni mana shunaqa qimillab divijuxida turadi. Do'stlar, bu narsalar juda ham foydali o'zi aslida. Bu narsalarni o'zi eng tagida sabab nima degan savolga mana endi yetib keldik. Konечный остановкаga. O'rtoqlar, inson, mana inson bizani misol deylik, ichimizda, organizmimizda yerdan to Marsgachami, Oygachami tomirlarni bir-biriga ulab chiqsa, o'sha Oygacha, Marsgacha yetadi deyishadi. Endi bu narsa mifmi, ilm fanni gapimi, qanaqadir biologiya professorlarining gap so'zimi? Lekin men eshitganman, internetda ko'rganman-da. Shu narsa statistikalarni yoqadi o'zimga o'qish. Xuddi shunaqa ko'rganman. To есть insonni tomiri shunaqa bir-biriga ulab chiqsa shunaqa uzun ekanki, yerdan koinotgacha yetar ekan. Yo'g'ida butun yer sharini aylanib chiqsa bo'lar ekan degan narsa o'qiganman aniq. To есть shunaqa darajada bizning organizmimizda tomirlar ko'p ekan, u tomirlar nima ish bajaradi? U tomirlar bizning qonimizni aylantirib beradi. U tomirlar bilinglar truba. Chonslar santexnichеский trubalar bo'ladi. Domni masalan deylik suvni vannaga haydab beradigan, u suvni kanalizatsiyaga olib chiqib tashlaydigan, kuxnyaniki, отоплениянiki и так далее chonslar. Xuddi shunaqa tomir bizning ichimizda ham bordi. U tomirlar как truba vazifasini bajarib, qonimizni o'tdan o'tga haydab beradi. Mana misol deylik, uyga
deylik turbasi dars ketib, shikast yetib, ichiga narsa tiqilib qolsa, suv o'tmaydi-da, yig'iladi-da, bo'ng'illaydi, tushunyapsizlar, portillaydi. Inson bilan ham xuddi shunaqa. Agar biz qonimizni nazoratga olib yurmasak, bizani qonimiz quyilib qoladi va quyilib qolgan qon bilan biz harakat qilishga qiynalamiz, do'stlar. Tushuntira oldimmi? Mana hadisni ham ma'nosini endi tushunyapsizlar. To'yib ovqatlanmaylik. 3ga bo'linglar. Bir qismini suv, havo va ovqat bilan to'ldiringlar. Mana misol deylik, nimaga bu hadis tushgan, nimaga aytilingan va buni tagida insonlarga nisbatan qanday, nima manfaat bor, foyda bor. Mana foydasini tushunib turibsizlar o'zingizlar, убедиться qilyapsizlar. Qonni quyuq qilib qo'yadigan misol deylik eng asosiy narsalardan bittasi bu ovqat hisoblanadi, do'stlar. Ovqat. Yeb ichishga biza juda ham jiddiy e'tibor berishimiz kerak. Ko'proq suv ichishimiz kerak. Tushunyapsizlar? Uchinchidan, agar biz kam harakat bo'lib qolsak, qonimiz avtomatik quyuqlasha boshlaydi. To'rtinchidan, bu bizani chakuvchi narsalarimiz, sigaret, kalyan, elektronik vaplar, shu kabi narsalar qonni quyultiradi. Qachonki insonning qoni suyuq bo'ladi, u aktivniy hayotda yashaydi, do'stlar. Mana eng katta sababi shu. Hamma narsa bizani eng asosiy qonimizni suyultiradigan eng asosiy ustun bu bizani yeb ichishimiz. Do'stlar, shu sababdan nima yeb, nima ichayotganimizga jiddiy e'tibor beringlar, do'stlar. Bu narsa oyat bo'lib ham kelgan. Qur'onda ham bor. Alloh subhanahu va taolo aytgan, do'stlar, yeb ichishlarga e'tibor qaratinglar degan oyat bor. Men endi so'zma-so'z aniq to'g'ri qilib aytmadim, ma'nosini sizlarga tushuntirib beryapman. Do'stlar, shu sababdan mana eng katta dangasalikka eng katta sababi bu bizani qonimiz bilan связанный, tushunyapsizlar? Bu narsani sizlarga meditsina yoki qaysidir deylik bloger yoki qaysidir motivator chiqib aytmaydi. Chunki bu narsani o'zi bilmaydi. Tushunyapsizlar? Mana misol deylik o'rganilingan, tafakkur qilingan fikrlarning orasidan, ortidan kelib chiqqan xulosa bu o'rtoqlar. Shu sababdan prosta sizlar qonga jiddiy e'tibor beringlar, quyuq suyuqligiga maksimal suyuq olib yuringlar. Suyuq narsalar ko'p ichinglar, sho'rvalar ko'p ichinglar, suv ko'p ichinglar. Tushunyapsizlar? Aktivniy hayotda yashanglar, harakatda bo'linglar. 2 minut, 3 minut bo'lsa ham yurib qo'yinglar. Tushunyapsizlar? Hajba bilan shug'ullanib qo'yinglar. U narsa xonanglarning ichida bo'lsin, uylarda bo'lsin, farqi yo'q. Qani yugurishga vaqtim yo'q deydigan insonlarga tegishli bu. Ishim ko'p deydigan insonlarga tegishli. O'tirib ishlayapsizlarmi? Misol deylik 1 soatda bir marta budilnik qo'yib qo'yinglar. 2 minut o'sha budilnikinglar chalganda 2 minut, 3 minut hatto o'sha nima desa bo'ladi? Ofisinglar yoki ishxonanglarni oynasini ochib, havo almashtirish uchun turinglar, yoki suvga, kullerdan suv quyish uchun turinglar. Farqi yo'q. Nima bo'lishidan qat'iy nazar prosta harakat qilinglar. Prosta. Umringlar ham birinchidan uzoq bo'ladi, ikkinchidan dangasalik ham bo'lmaydi, uchinchidan kayfiyatinglar a'lo darajada bo'ladi, to'rtinchidan testosteron degan narsa bor. Bu erkak kishini erkak qilib turadigan narsa, o'shaninglarni uroveni baland bo'ladi, do'stlar. Barchaga omad. Mavzu manfaatli bo'lgan bo'lsa, xursandman.